Assalomu alaykum. Maqsad sari kanalini ochadi obunachilari, sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana xudo xolasa mana kechadan Oxunov komandasida ish boshladik. Bugundan xudo xolasa mana Oxunov blog komandasi admini Dilmurodjonni proyektga kelib, birgalikda xudo xolasa mana shu proyektni tugatishga harakat qilamiz. Qo'llab turinglar. Men aytayapti meni. Men aytayaptilar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli kuzatuvchilar, barchalarga yana bir bor assalomu alaykum. Bugun juda ham sovuq, bizda shamol qattiq bo'lyapti. Avvalo xush kelibsiz aka. Men xursand bo'ldim, rosa ham xursand bo'ldim, chunki sizni o'sha proyektda, ya'ni Kaltay bilan o'tadigan yana yuradigan ishlaringizni ko'rib, rosa havas qilganman. Mehnatingiz qolsiz. Lekin nima to'ylarda kiri yo'q insonsiz, endi hozir gapirsam gap ko'p, maqtab yuborgan bo'laman. Albatta video davomida o'zlaringiz kuzatasizlar. Azizlar, haqiqatan mana kechqurun biz ustoz telefon qilib chaqirdilar, keldik, ko'rishdik. Albatta komandaga mana yangi a'zo olindi, Ismoiljon akamiz. Mana shu Maqsad sari kanalini admini yuritib boradilar. Inshaalloh xudo xolasa bizga sherik qilib berdilar. Azizxon, Ismoil akam, men tez kunlarda chiroyli tarzda mana shu uyni Mahmudjonga hamda sayyoramizga topshiramiz. Endi Ismoil aka, xabaringiz bor, bu oilaga nima bo'lgan, qana bo'lgan, nima sababdan uy qurilyapti, sayrapaga nima bo'lgan, hammasidan xabaringiz bor. Endi bizni yangi obunachilar ko'rib turgan bo'lishi mumkin, o'zi kimga qurilyapti bu uy, nimaga qurilyapti degan savollar ham tug'iladi. Xabaringiz bo'lsa shu sayrapamiz murojaat bilan chiqqan, borganmiz, haqiqatda ham qisqacha tanishtirib o'taman. Sayrapamiz og'ir kasallar, jigar sirrozi bilan og'riyaptilar. 9 yasharli o'g'illari bor, Mahmudjon, shunaqa ajratib bo'lgan, otalari tashlab ketgan, oila a'zolari tashlab qo'ygan, hech kim qaramagan, qarovsiz holatda qolib ketgan, shu yerda qurilishi bitmagan zdaniyani ichida yashayotgan bo'lgan. Endi Anvar akamiz bilan, Boburjon bilan birga borganmiz, ko'rganmiz, tanishganmiz. Haqiqatda ham ahvol og'ir, vaziyat jiddiy. Shuning uchun bir qarorga keldik, opamizni davolatamiz desek yo'q deyaptilar, ayaqtirayaptilar. Shu farzandini kelajagini o'ylayaptilar. Shu mandan keyin bolam birovlarni qo'lida qolib ketmasin, vatanli bo'lib qolsin, iltimos dedilar. Endi rosa urindik, harakat qilyapmiz. Endi uy deyaptilar. Shuning uchun mana shu Mahmudjon uchun uyni boshladik. Endi uyga kelsak, bir yaxshi inson keldi bizga, Orjon akamiz. Juda ham saxovatli inson ekan. Mana uylarni yarimini ehson qilib berdilar. Xudo xolasa yaxshi niyatda juda ham ko'plab minglab insonlarning bir ko'magi bilan shu yerga bir yaxshi niyatda uy qurishni boshladi. Xudo xolasa mana ustalarimiz ishlayapti. Hozir ichkariga kirasiz, nima ishlar qilyapti, nima qilinyapti, albatta obunachilarimiz ko'rsangiz, xohlasangiz tanishtirib boraverasiz. Azizlar, aybga buyurmaysizlar, chunki Ismoiljon akamiz yangi, ayrim kamchiliklar uchun aybga buyurmaysizlar. Mana 5-6 ta videodan keyin xudo xolasa kelishib ketar ekan. O'ylayman aka, tilimizni topishib, xudo xolasa shu yerda aka-uka bo'lib chiroyli tarzda videolarni chiqarib, mana shu muxlislarni qo'llab turamiz. Ha, xudo xolasa biz aka qo'llab turamiz. Mayli, hurmatli obunachilar, kuzatishda davom etinglar bo'lmasa. Qilinayotgan ishlar bilan albatta tanishtirib boramiz. Bemalol aka. Mana hurmatli obunachilar, ustalarimiz erta bilanda shamol bo'lyapti, sovuq bo'lyapti. Shunga qaramasdan mana beton ishlarini davom ettirishyapti. Bormanglar ustakalar. Charchab qolmayapsizlarmi? Biz endi birinchi kelishimiz, ajinga bir qator ko'rib. Hozir beton quyilyaptimi? Ha, beton quyilyapti. Alloh quvvat bersin. Nech xonaga quyilyapti deydi? Xona uy, hayvoni bilan, hurmatli obunachilar, mana Yodgor akam ham ishni boshlab yubordi. Boshladingizmi Yodgor aka? Sovuq yaxshilar bo'lyapti? Hurmatli obunachilar, biz Yangioboddamiz. Mahmudjon jiyanimizga mana uy qurilyapti. Dilmurodjonni Oxuni blogda kanalda ko'rgansizlar. Endi xudo xolasa bizning kanallarda ham chiqib turadi.
bu yerde bir akamız uzun üyünü yarımını Xudoning yo'lida beribdi bekorga. Allah razı olsun. İkta kızı bor ekan, kızlarının ham baxtini bersin. O'sha akamiz ham. Yaxshi insonlar ko'payaversin. O so'ramadim, adashmasam mana shu uyni egasi bergan buni yarimini. Bitta katta ishlar bo'pti. Mana daraxtlar kesilib, mana yo'llar ochilibdi mana. Hurmatli o'g'lonlar, mana daraxtlarni ko'ringlar. Endi bu O'zbekistondagilar ko'ryapti-yu. Rossiyalarda hali sovuq, qish. Kökotlar çıkıp uzumlar ambar eken hürmatli obunacılar var bir hiç yangilik yapan sırbası yaptı gapta toktalıp kol yapan ustazlardaki gapıralma yaptı suda kalırsa hatalarım bosa doğru kabul kutlasılar teşküllerde hatalar doğrulaşı hareket kılalımız. Ancak joyda beribdi de. Allah razı olsun. Mana bu şuradan qaray. Mana betonlar quyup uje apalatkalar yechilyapti ki. Dilmurojon charchamayapsizmi aka? Assalomu alaykum. Kelyapsizmi aka? Ha. Ha, sovuqda qarang. Ha, shamol bo'lyapti. Mana shet. Uy aka, boshlab qo'ydik. Xudo xolasa. Betonlar bo'lib qoldi. 3 xona uy. Aha. Hop, o nar chekkasida hammom tualeti bor. Yotoqxona bo'ladi, bu Mahmudjon xonasi, bu mehmonxona, bu koridor bo'ladi. Hayvon bo'lamanmi deyman? Hayvon bo'larkan-da. Ha, koridor. Xo'p, bu yog'i agar o't. Hozir biz mana shu yerga qozoq qo'qilgan. Aka. Ha. Mana shu qozoqdan bu yog'ini akamiz ehson qilib berganlar. Bu agarotlar ham berildi-da? Agarotlar bilan mana shu. Alloh rozi bo'lsin. Katta joy aka. Xudo xolasa keyinchalik bu yerda chiroyli qilib mana o qo'shninikini singari qilib chiroyli qilib bog' qilamiz aka. Qaysi ekadi? Uylar ekadimi uy oldigadi? Men bu yoqqa koridor bo'lib kelyapti aka. Hali ko'pchilik o'ylashi mumkin-da kirish chiqish qana bo'ladi degan fikrga borish mumkin. Men hozir sizga ko'rsatib beraman. Hozir uni mana eshik bo'lsa aka. Ha? O akaning eshigi bo'lsa, mana qo'shnining uyi. Bitta uzun koridor bo'lib keladi. Ko'rdingizmi? Tek tomonlik devor urilar ekan. Ha, mana unda bo'lib turib, mana qoqilgan qozoqdan nima qilib qo'siladi keyin. Ha. Ha, uyga mana shunday koridor bilan kirib keladilar-da, uyga kirib ketadi. Bu akamiz uyi ham bekilib qolar ekan-da, yana ham, ha? Zo'r bo'ladi. Ustaga charchamayapsizmi? Hormay. Ko'rsatib chizolardi ham. Vallahi bu narsalar shamol qattiq bo'lyapti. Ovozda defektlar bo'lsa kechirasizlar. Ustakalar charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Alloh razı bo'lsin. Rasmiylar, charchamayman, alaykum assalom. Rahmat. Kezlatib yuborsizlar, ishlarda ham, ha? Mahmudjon olib kelaylik deydilar. Ha. Bu mana etna, shu hammom tualeti. Bugundan men keldim, sizlar bilan birgalikda ishlaymiz, xudo xolasa. Bo'ldi. Mana podush
Karam kuyu. Endi xudo xolasa aka ertaga bugun betonni quyib olsak, ertaga astoydil bo'lamiz. O'zimiz ham rabochiy formalar kiyib turib, qo'limizdan kelgancha xish otamizmi, loy olamizmi, qo'limizdan nima ish kelsa shu ustalarga yordam beramiz. Albatta, albatta. Hozir beton maka quyiladimi endi? Ha, hozir batga apalotgan olishadi. Mana shunday qilib koridorni quyar ekanda. Koridorni quyular ekanda. Ha, koridor quyular. Mana aziz do'stlar, Yodgor akam jonlanuryapti. E aka, assalomu alaykum. Bilmisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Hurmatli obunachilar, mana Oxunning blogida bundan oldingi proyektni olib chiqqan edi. Bu odam tanayotgan bo'lsalar kerak. Olimboy akamiz. Mana yaxshilik sari intilib mana shu proyektga ham yaqinda yashar ekan. Yordamga kelibdi, yordam beryapti ekan. Alloh rozi bo'lsin sizdan ham. O'z qalaysiz? Olimjon? Qanday o'zgarishlar uylarda? Kecha qo'ylar keldi de. Hammani duo qilib, kimdir hissani qo'shib, pul bilan, kimdir qo'lida yo'q bo'lsa duo bilan podyeshka qilib turdi. Mana sizga bitta sizning xonadoningiz to'g'ri yo'lga chiqdi-da, xudo xolasa. Bundan buyog'i mehnat qilib, halol mehnat qilib, ibodatlarni qilib, namozlarni o'qib, shu sizga yordam qilgan odamlar yaxshi niyatda, xudoning yo'lida qarz emas, niyat qilgan. O'shlarda duo qilib, Alloh sizni ham ihson qilishlarga qodir qilsin. Niyatga bir qarab beradi. Chiroyli qilamiz birgalashib. Ha, xudo xolasa. Bo'ldi, endi men ham bugundan keldim, birgalashib ishlaymiz. Mana hurmatli obunachilar, ustalar shamol sovuq bo'lishiga qaramasdan javlon urishadi. Mana beton tayyor quyishga. Endi mana uzun koridor bo'ladi deb aytib o'tdim. Agar endi koridor bo'ladigan bo'lsa, mana tomirlarni albatta chiqarish kerak. Ertaga xudo xolasa Samsung chaqirib, mana bu tomirlarni chiqartirish kerak. Chunki mana uzun ikki tomoni devor bo'ladi-da. Qo'shniga ham xalaqit bermaydi, o'zlarini uzun koridor bilan shu uyiga boradigan yo'l bo'ladi mana shu yerda Mahmudjonlarga. Hurmatli obunachilar, biz hozir Murodjon bilan ustalarga kamkostini olib kelganimiz uchun bir pasda bunga qaranglar. Ustalar o'ta tez ekan. Apalavkani o'rnatib, tosh terib tayyor qilib qo'yishdi. Hozir ustalarimiz choy ichishyapti. Bunga qaranglar. Toshgacha terib bo'lishibdi. Demak, endi g'ishtni harakatini qilsak bo'lar ekan. Qo'ygandan keyin qora qog'oz tashlab sokil uriladi pishgan g'ish. Keyin yana ketaveradi. Haqiqat ustalar tez ekan. Biz qana bir pasda shu kamchiliklarni olib kelganimiz uchun mana shunday ishlar, mana shuncha ishlar qilib qo'yishibdi. Qo'llar dard ko'rmasin. Mana mana shu tomirlar chiqartiriladi endi Samsunglar kelib. U oxirigacha. Fundament tayda qolmaslik kerakda. Mana shu qoziqdan yog'i Mahmudjonlarda agroda bo'ladi ekan, xudo xolasa.
Mana mana shu yerda. Sizlar endi qanday ko'rinyapti bilmayman. Chunki bir tomondan shamol bo'lyapti, bir tomondan quyosh ham chiqyapti. Sovuq ham bo'lyapti. Bugun ajoyib kun bo'lyapti. Mana shu yerlarga o't bo'lar ekan. Abunachilar mana bedalarniki sog'ingan. Kim kök. Bahorda qarang momoqoblar ochilgan. Bahorda. Polvon qalaysiz? O'ynab yuribsizmi? Aziz dostlar, qatta bo'lishiga qaramasdan ustalar qattiq jonlanib turishyapti. Yor ekan bo'lsa, mana ustalarimizga toshlar deb yuz beryapti. Hurmatli obunachilar, ustalarimiz betonlarni quyib bo'lishdi. Ertadan xudo xolasa g'ishga tushamiz. Erta bilan qora qog'oz, g'ish, pishgan g'ish sokilga hammasi keladi. Xudo xolasa erta bilan g'ishga tushamiz. Mana chotka qilib quyilib bo'ldi. Beton ishi xudo xolasa hozircha tugadi. Qanaqa chiqyapti-ki?